Salom kanal a'zolari, hozir sizlar bilan birgalikda Premiere Proda audio yozish qanaqa amalga oshirilishini ko'rib o'tamiz. Buning uchun mana A1 yoki A2 ixtiyoriy audio doroshkani tanlab olamiz o'zimiz uchun. Shundan so'ng yana mikrofon belgisi turibdi. Mishkani o'ng tarafini bosib voice over record settings ochamiz. Xo'sh, source'dan, inputdan yoki bu yerdan biza tanlashimiz kerak bo'lgani, biz qaysi mikrofondan yozmoqchi bo'lsak tanlashimiz kerak. Misol uchun hozir meni naushnikimda mikrofon bor, mana Edifir naushnikda va o'zim ovozimni yozayotgan hozirda va yozmoqchi bo'lganim HyperX Quadcast mikrofoni hisoblanadi. Buni tanlaymiz. Buni tanlaganimizdan keyin ikkalasi ham avtomatik tanlanadi. Ana undan keyin biz e'tibor berishimiz kerak bo'lgan jihati mana pre-roll 3 sekund turibdi. Ya'ni bu nima degani? Sizlar o'sha boyagi mikrofon znak ustiga bir marta bosishinglar bilan 3 gacha sanab, ya'ni teskari sanoq bo'yicha 3, 2, 1 qilib, so'ngra ovoz yozish boshlaydi. Agar buni o'chirib qo'ysanglar, shu mikrofon tugmachasini bosishinglar bilan shu paytda o'zidan yozish boshlaydi. Hozir buni amalda ko'ramiz. Mana misol uchun, mana buni bosdik. Mana bizning ovozimizni yozyapti. Yoki bu yerdan ustiga yana bir marta yoki klaviaturadan probelni bossak to'xtaydi. Mana ovozimizni yozdi. Ana endi yana shu joyga kiramiz. Per seconds 3 ga bosib qo'ysak yoki ixtiyoriy o'zimizga kerakli sekundni kiritib qo'ysak bo'ladi. Bu yerga kiritib yana o'shani ustiga bosadigan bo'lsak, mana mana ichida teskari sanoq ketish boshlaydi. 3 2 1 bo'lib mana e'tibor qaratamiz. Mana ketdi, yana ovozimiz yozish boshlanyapti. Yana e'tibor berishinglar kerak bo'lgan jihati, ovoz yozilayotganda bitta qizil yozuv, mana qizil fonda recording degan yozuv chiqib turibdi. Bu ovoz yozilayotganini bildiradi. Mana probelni bosishimiz bilan bu yozuv ham to'xtaydi va ovoz yozishimiz jarayoni ham to'xtaydi. Ovozimizni yozib chiqdi. Ovoz yozilgandan keyin ovozni audio jack yordamida xohlagancha ko'tarib yoki kamaytirib olishinglar mumkin. Muhimi hozir yaqinlashtirib masshtabni mana ovozimiz mana bu chiziqqa urilmasligi kerak. Urilsa har xil bukullagan, buk qanaqadir g'alati quloqqa yoqmaydigan audio hosil bo'ladi. Ovoz yozayotganda shunga e'tibor qaratinglar va boshida probaga yozib ko'ringlar. Mikrofonga yaqin ham kelib olmanglar, uzoqlashib ham ketmanglar. Yaqinlashsanglar bukullab so'laginglardan chiqayotgan mikrofon yozib buk bo'lib qoladi. Agar uzoqlashib ketsanglar ham sizlarning ovozingizga qo'shilib atrofdagi shum ham yozib olib, keyinchalik shumni tozalaganda sizlarning ovozingiz ham yo'qolib qolishi mumkin. Shuni e'tiborga olinglar. Premiere Proda audio yozish jarayoni xuddi shu tarzda amalga oshiriladi. E'tiborlar uchun rahmat. Charchamanglar, sog' bo'linglar.